Akalarimiz, assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. O'zimni jigar go'shtlarim, akalarim, Matizlar qatoriga yetib keldik. Xudo xohlasa, eng qizig'i, akalarimiz, Tikodan arzon 1,5 ming dollarga naqdga sizlarga Matizni oqidan, danigidan topib qo'ydim. Akalarimiz, 1,5 mingni sanasa, pulinglar o'zinglar bilan birga ketadi. Akalarimiz, yili 2003-yil, краска ni полный o'zi uchun sepgan. Holati hammasi joyida. Motor, ходовой, коробка sida umuman ishi yo'q. Mashinani dokumentida umuman muammosi yo'q. Mashina tayyor, olasizlar, minasizlar. Akalarimiz, mana sizlarga oldi лобовой lari butun, fara holatlari go'zal holda. O'zinglar ko'rib turibsizlar, men mashinani to'liq to'g'ri kristal davrini, sezonni surgan balon bo'ladi. Akalarimiz, mana 80 mingga beradi, lekin 100 mingdan oshiq пробег ga yuradi. Gapimga javob beraman. O'zimni mashinamda ham xuddi shu balon turibdi, akalarimiz. Bemalol qo'rqmasdan javob beraman ana shu balonga. Salon keladigan bo'lsak, oldi eshigida ichki holatlari go'zal holda. Evakor polilarda, sizniki qora чехол lari taqilgan. Akalarimiz, mana sizlarga ручной lar ishlab turibdi. Magnitofonlari bor. Yurgani 509 ming, akalar, mana потолок lari. Ammo gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mashina sotilib ketib qolsa, xafa bo'lishi yo'q. Сразу buni съёмка sini qildimda, Instagram kanalimga, Telegram kanalimga shuni e'lon qilib qo'ydim. Akalarimiz, mashina bugunni o'zida sotiladi. Ukam, narxi qanaqa bo'ladi degan akalarimiz, naqdga 1,5 mingga berar ekan, akalarimiz. Mana sizlarga 65 talik gaz ballonlari bilan qozon ichlari полный шумка da, salonni oqidan to'liq ko'rinishi. Hozir akamizni nomerini aytaman. Срочно telefon qilmasanglar bo'lmaydi, akalarimiz, mashinadan quruq qolasizlar. Akam, nomerni aytingchi. 99. 99lik. 685. 685. 99 22. 99 22. Oz-moz yetmay qolgan joyga bir 2 kun, 3 kunga bir arziyani qilsak bo'ladimi, Bir bo'lmaydi? oyga do bera olaman. Akalarimiz, mana bir oygacha kelishilgan hol degan. Jonlar sog' bo'lsin, akalarimiz, срочно bosamiz. Akam, charchamang, bozoringiz bersin. Biz sekin davom etamiz. Akalarimiz, mana sizlarga Matiz bozor. Shayton bizni yana shu yerga chorladi, bilyapti, akalarimiz. Bosaverasizlar. Bugun yakshanba, Andijon mashina bozoridamiz. Juma kuni, akalarimiz, o'zinglar bilasizlar, полный hoji bo'ladi. Bugun esa полный o'zimiznikilardan. Bor aka. Sizdami akam bu? Parapanda aka? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz, aka? Charchamasdan. Yili nechi ekan, aka, buni? 8. Akalarimiz, 2008-yilda to'rtta yumshoq balonlarni ko'rib olishlar mumkin. Akalar, mana yonboshdan to'liq ko'rinishi, orqalari тонировка da, shoxlari bilan bor. Arqadan to'liq ko'rinishi shotkalik, lyukslaridan. Akalarimiz, bosaverasizlar. Краска ni necha foizga hisoblaymiz, aka? Bor aka, пятно lar, yonpon. Пятно lari bor. Motor, ходовой, коробка lari-chi, aka? Motor, ходовой, коробка lari hammasi joyida ekan. Parapanda qancha yuryapsiz, aka, bunda? Qancha yuryapsiz? Aka, men bilmayman. Men Hisoblamaysiz hali. Ben yurib ko'rganim yo'q. Gap yo'q, akalarimiz, mana sizlarga fara holatlari go'zal. Oldi лобовой lari butun, akalarimiz, mana sizlarga balon holatlarini ko'rib olishinglar mumkin. Salonga bitta keladigan bo'lsak, oldi eshigida ichki holatlari, oyna ko'taruvchi knopkalari MXlardan, evakor polilarda, сиденье da shunaqa чехол lar, akalarimiz, mana sizlarga barlari, ручной lari, magnitofonlari joyida. Yurgani 319 ming ekan, потолок lari. Aka, buni arzani barter varianti bormi? Faqat naqdga. Gap yo'q. Akalarimiz, faqat naqdga ekan. Necha pul deb qo'yamiz, akam, buni? 2700 dan o'tib beramiz, xudo xohlasa. 2700 dan o'tib beriladi. Bozor necha pul qildi bugun, aka? Qilishdi aka, 20. Har xil. 20. Hisobga yaqinlashib qoldimi? 24 hamga ham sal chiqdi. Ha, shu yaqinlashib qoldi aka. Gap yo'q. Nomerni ayting, aka. 88lik 88lik 123 123 22 52. 22 52. Gap yo'q, akam, charchamang. Oladi, bor. Bozoringiz bersin. Akalarimiz, o'zinglar ko'rdinglar, mana sizlarga narxlar. Matizni narxlari qanaqa bo'layotgan? Kommentga yozib qo'yinglar, akalarimiz. Qimmat bo'lsa qimmat deyglar, arzon bo'lsa arzon deyglar. So'kadigan joyga so'kib yuboraveringlar, akalarimiz, farqi yo'q. Negachi bilan qiziq bo'lib ketyapti bu yog'i. 2009 bor ekan, 291 ming yurganga 2900 kami bor ekan. Akalar, buni egasi yo'q ekan. Tamom, rangini qarab qo'ylaring. Sizdami, aka, bular? Yili nechi ekan? 2008. Краска si? Bir qop temirga. Motor, ходовой, коробка lari-chi buni, aka? Hamma yo'q joyida. Dokumenti? Gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, aka, o'tavering mana. Akalar, motor, ходовой, коробка larda umuman muammosi yo'q. Bu yog'i dehqonchilik ekan. To'rt yumshoq balonlari, oldi лобовой lar, akalarimiz, mana. Ko'rib turibsizlar. Nechi pul deyapsiz endi, akam? Bu 2800. Gap yo'q. Oldi eshikni ichki holatlar. MXmi bu? MXlardan. Ilolimlari, evakor polilar, akalarimiz, sigirda shunaqa чехол lari bor. Mana sizlarga tablolar. Gap yo'q, mana. Ajana barter varianti cheka buni. Faqat naqdga. Ishlar bozorda ishni bitirmi? Nomerni ayting aka. Nomeringni ayt, Oybek. Oybek aka, nomerni ayting aka. 91lik 617 0504. Oybek aka, sizga telefon qilsa, aka, bir 400 dollar pulim yetmayapti, 4 kun 5 kun turib turaverasizmi deydiganlargachi. Mol qo'yib sotib olishga. Gap yo'q. Telegram, WhatsApp bor a? Telegram, WhatsApplar bor, aloqaga chiqishinglar mumkin. Akalar, charchamanglar. Shuhratbek kanali, aka, Shuhratbek 100. Bu tomonda уже mana qani? To'xtang aka, mana sizlarga. Yili nechi buni? 2010. Краска si. Краска orqa крыло sida bor, Aha. oldi крыло sida bor anaqa. Ichiga o'tmagan, удар yo'q. Gap yo'q. Ichiga o'tmagan akalarimiz, oldi лобовой lar butun. Uni motorlari nima deyapti aka? Motori zo'r aka. Bu ochingchi. Qayoqqa suriladi bu? Ha, bu akalarimiz, mana sizlarga. Motorda umuman ishi yo'q. Ходовой larichi? Zo'r, ходовой lari ham zo'r. Gazi bor menda. Gap yo'q, buni o'g'licha ajoyib bular, lekin o'sha narsasi umuman yo'q. U motorni o'zi bor xolos bu. Metanmi bu? Metan. Qancha yuryapti aka metanga? Metanga 8 ta расход i bor endi benzinga. Ha, benzinga 8 ta расход i bor ekan. Gap yo'q, yonboshdan to'liq ko'rinishi, oldi лобовой lari. Buni arzana barter variantlari nima deymiz aka? 1,5 ming puli boriga jinda 1 2 oy, 2 3 oyga bera olamiz. Gap yo'q. 1,5 ming puli bor, 2 oy, 3 oyga ожидания si bor ekan. Naqdgachi bu aka? Naqdga aka 2,5 bo'lsa beramiz. Naqdga 2,5 ming bo'lsa beriladi. Gap yo'q. 2010-yil Rossiyaga borganimda akalarimiz birinchi bir mashinaga mashinaga chiqqanman-da, haligi халтура ga borardik ishga. Ana shunda bitta o'ris mashinalarda kelardi. Lekin ajoyib tuyuluvdi. Mana o'zimiz O'zbekistonda ham mana bor ekan akalarimiz. Ko'rib olishlar mumkin tablolar. Qancha yurgan aka? Qancha yurgan? 202 ming. 202 ming yurgan, lekin mashina unga yurganga o'xshamaydigan, состояние si danak ekan akalarimiz. Gap yo'q. Mana sizlarga bosaveradigan joyi. Mana sizlarga. Akalarimiz, uzr so'raymiz, ozgina muzika qo'yilib ketdi, o'zinglar bilasizlar, bizga muzika mumkin emas, авторский tushib qoladi. Mana sizlarga orqadan to'liq ko'rinishi. Gap yo'q. Mana xohlasanglar naqdga, xohlasanglar variantga olishinglar mumkin. Mana qozon ishlari arqa keng bo'lar ekan bundan ancha. Qo'llari shumkada. Dokumentda muammosi yo'q aka. Gen chiqarib berasiz. Kerilganni ham oldi sotdi hamma yo'q bo'ladi. Akalarimiz Matiz puliga egan. Bemalol taklif qilamiz. Bosinglar mana sizlarga. Nomerni ayting aka. 94lik 94lik 141 141 0009. 0009. Gap yo'q aka. Bozorlar bersin, charchamanglar. Akalarimiz, juda yumshoq mashinada bu ham. Xudo xohlasa biz davom etamiz. Mana sizlarga Matizlar, Matiz, Matiz, Matiz bo'lib ketgan akalar. Mana yana bitta Matiz 5 ekan. Gap yo'q, sekin mana tushamiz. Akalar, xudo xohlasa biz ham съёмка lar tugatmasak bo'lmaydi. Уже hamma ketib bo'pti akalar. Mana bu bor ekan. Mana yana bitta bor ekan. Buni narxini bilib qo'yaylikchi. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisizlar? Charchamasizlar. Olyapsizlarmi? Reklama qilib yuboramizmi aka? Yili necha ekan buni? 2012. Краска si necha? Qancha yurgan? 300 ming yurgan. Bitta крыло si краска. Gap yo'q. Dokumentlarichi aka buni? Akamiz, dokumentda muammosi yo'q, gen chiqar ekan mana sizlarga. Motor, ходовой коробка lari Ish yo'q, go'zal. Mashina tayyor. Konditsionerlarga to'g'ri bor ekan. Bosaverasizlar H9larda. Oldi лобовой lari butun. Balon holatlari, diskalarni ko'rib olishlar mumkin. Balonlar yangi ekan va tag qismlari. Xohlasanglar gen, xohlasanglar oldi sotdi. Dokumentda muammosi yo'q. Oldi eshikda ichki holatlar, EVK polilarda, сиденье чехол lar. Necha pul deb qo'yamiz ekan buni? 3800 dan o'tib beriladi. Bozor necha pul qildi bugun aka? 3,5 mingga berilmadi. Naqdgami? Akalar, naqdga 3,5 mingga berilmabdi. Значит, u ham tepasida gaplashamiz. Tepasiga. Yaqinlashib qoldimi hisobga aka? Yaqinlashib qoldi. Nomerni ayting. 99 99lik 537 537 47 11. 47 11. Akam, charchamang, bozoringiz bersin. Bu kimdan aka? Yili nechi buni? Tumanga qo'yib qo'yibsizlar, чётко qilib 2016. 2016. Oldi лобовой lari butun, ikkita крыло da краска si bor. Ожидание barter variantlarichi buni aka? Variantni chiqaramizmi? Nasiya savdoga chiqaramiz. Halol nasiya savdoga 1000 dollarga chiqarib berilar ekan akalarimiz. Konditsioner degan. Motor, ходовой коробка si aka, ishi yo'qmi? Go'zal aka. Gap yo'q, mana sizlarga. Bakoylar yonadiganidan balon holatlari akalarimiz, mana sizlarga tag qismlari. Xohlasanglar nasiya savdo, xohlasanglar akalarimiz naqdga olishinglar mumkin. Oldi eshigi, ichki holatlari. Yo'llar qilingan, poliklari, сиденье shunaqa go'zal чехол lar taqilgan ekan. Magnitofonlari, tablolari. Bosinglar, akalarimiz. Necha pul deb aka buni naqdga, ishtiriga? 4000dan o'tib berilar ekan. Orqa eshigida ichki holatlari. Gap yo'q. Mana sizlarga. Orqasida 65 talik gaz ballonlari bilan bor. Nasiya savdoga nechaga chiqarib beramiz akam buni? Bir yildan aka 18 oyga chiqadi. Akalarimiz, 1 yildan 18 oygacha ekan. Necha pulga chiqadi eng kami? 1000 dollar puli bor aka. 1000 dollarga chiqar ekan. Gap yo'q, nomerni aytib o'ting aka shunga ham. 99lik 99lik 537 537 47 11. 47 11. Akalarimiz bemalol telefon qilishinglar mumkin, mana sizlarga arzonlaridan. Mana akalarimiz, bozor tugab bormoqda. Kimdir ketyapti. Kimdir mana endi kelyapti akalar bozorga. Mana shuncha Matiz, shuncha Matiz, уже egalari yo'q. Egalari borlarini tas-tas so'raymiz. Mana shu arzonroq bo'lishi kerak edi, lekin egasi yo'q ekan. Akalarimiz bosaverasizlar. Endi biz ham sekin uyga qaytaveramiz. Kimdan ekan aka bu? Reklama qilsak bo'ladimi? Yili nechi ekan aka buni? 17. Краска si buni aka? Краска si 10% chaqa chiqadi. 10% chaqa chuqasiga, motor, ходовой коробка larichi? Dokumentlari? Gap yo'q, akalarimiz, mana motor, ходовой коробка si umuman ishi yo'q, hamma yo'q чётко ekan. Balon holatlari va sizlarga tag qismlar. Oldi лобовой lari butun. Bitta salon ko'rsatib o'tgan bo'lsam, mana sizlarga birinchi pozitsiyasidan poliklarda сиденье o'zini zavod holatida, barlari va magnitofonlar. Yurgani 244 ming ekan. Mana sizlarga necha pul deb qo'yamiz akam endi buni? 4000 ga ozgina o'tib beramiz. 4000 ga xayriga o'tib beriladi. Gap yo'q. Nomerni aytib o'ting aka. 99lik 99lik 979 979 81 04. 81 04. Akalarimiz bemalol telefon qilishlari mumkin. Aka, charchamang, bozoringiz bersin. Biz esa akalarimiz mashinasiga soldiramiz uyga. Keling aka. Yili necha ekan aka buni? 2009. 2009. Краска si? Краска si bir 30 foizcha bor. 30 foizcha bor. Kamchiligi yo'q mashinadagi? Yo'q. Dokumentlar joyida. Oldi лобовой lari butun. Yonboshdan to'liq ko'rinishi, to'rt yumshoq balonlar akalarimiz yangi ekan. Dokumentdan muammosi yo'q ekan. Hali ming ham yurmabdi. Qulflanadimi mashina? Ha, bo'ldi. Akalarimiz knopkada ekan bu yog'i. Oldi eshik ichki holatlari, oyna knopkalari, poliklari. Сиденье o'zini zavod holatida yurgan akalarimiz 323. Mana sizlarga потолок va sizlarga holatlar. Akam, buni ожидание barter variantlari bormi? Faqat naqdga. Ishtir bozorda ishtir bitar akalarimiz. Mana sizlarga вид larini ham o'zlar ko'ra olishinglar mumkin. Gap yo'q. Necha pul deb qo'y ekan buni? 2700 ozgina kami bor. Akalar, 2700 ozgina kami bor ekan. Gap yo'q aka, nomerni ayting. 33lik. 33lik 010 010 70 07. 70 07. Akam, charchamang, bozoringiz bersin. Qani, yuringchi, bering ma'lumotini. Akamizniki edi. Aha. Metta akalarimiz, yana bitta bes bor ekan, ya'ni sizlar uchun bitta qilib beray. 2006-yil, rangi oq. Краска si necha foiz hisoblaymiz aka buni endi? Buni yaxshi 30 foizcha bor. 30 foizcha bor. Motor, ходовой коробка larichi ekan buni? Hamma yo'g'i joyida. Dokumentdan muammosi yo'q. Yo'q. Faraga ledlar qo'yilgan, to'rt yumshoq balonlari, oldi лобовой lar butun. Akalarimiz, mana sizlarga. Diskalarda ekan, salonga bir keladigan bo'lsak, bu oldi eshikda ichki holatlari. Oyna knopkalari, lo'lim poliklari, сиденье o'zini zavod holatida, barlari, magnitofonlari, yurgani 417 ming ekan. Потолок ustidagi qismlari. Akam, necha pul deb qo'yapman? 2,5 ming hozir. 2,5 ming xayriga o'tib beriladi. Gap yo'q. Ожидание barter variantichi? Variantga chiqaveradi, 1000 puli bor. Variantga 1000 puli borga chiqar ekan. Nomerni aytinglar aka. 33lik. 33lik 010 010 70 07. 70 07. Akam, charchamang. Bu ham bor. Yili nechi buni? 2010 yil. Краска necha foiz hisoblab qo'yamiz akam buni? Unda bitta крыло bilan kapotda. 30% bor. Ha, u ham 30 foizga. Oldi лобовой lar butun. Motor, ходовой коробка larichi aka buni? Akalar, motor, ходовой коробка lari hammasi joyida ekan. Oldi лобовой lari butun. Yonboshdan to'liq ko'rinishi, to'rt yumshoq balonlar akalarimiz. Почти yangi. Oldi eshikda ichki holatlari, oyna ko'tarib knopkalari, yo'lim qilingan poliklari, сиденье чехол lari, barlari, yurgan masofasi 330 ekan. Потолок va ustidagi qismlari. Necha pul deb qo'y akam buni? Buni 3000 kami bor. 3000 kami bor. Xayriga o'tib beriladi, xudo xohlasa aka. Nomerni ayting aka bunga. 33lik 010 70 07. Moyam bor. Стальной rangda. Yili nechi buni? 2014. Краска si buni aka? Краска si bunda ham bir 20%, 25% bor. 20-25 foizcha bor akalarimiz. Dokumentlari joyidami aka? Dokumentdan muammosi yo'q mana sizlarga. Akamiz xohlasalar, gen xohlasalar oldi sotdi. Mashina tayyor. Oldi eshigi ichki holatlari, линолеум poliklari, сиденье akalarimiz o'zini zavod holatida barlari bor ekan, коробка 5 talik, magnitofonlari Sony. Yurgan masofasi 263 ko'rinyapti degan umiddaman. Bo'lmasa mana ko'rsatib ham qo'yaman akalarimiz. Gap yo'q. Necha pul deb ekan buni? Buni 3,5 yaqinroq qiladi. Yaqinroq qilib aytsak, akalarimiz 3,5 ming. Gap yo'q. Mana. Bunga ham aytib qo'ying nomerni aka. 33lik. 33lik 010 010 70 07. Akam charchamang, bozoringiz bersin. Buni qo'yasizmi? Ha. Akalarimiz mana sizlarga arzon narxlarda sizlar aytgan narxlar chiqarib qo'ydim. Matizlari Tiko narxida bo'lib ketdi akalarimiz. Syomka qilib qo'yaylik, akalarimiz uyga ham boraylik, uydagi hayvonlarimizga, chorvalarimizga qaraylik borib endi. Rangi oqidan, to'rt yumshoq yangi ekan, oldilar bo'yi butun. Fariga ledlari qo'yilgan. Akalarimiz mana sizlarga yonboshdan to'liq ko'rinishlari. Yili Yili 14, 297 ming yurgan. Yili 2014, 297 ming yurgan. Oldi eshik ichki holatlari. Generalni chiqadi. Gen chiqadi, dokumentdan muammosi yo'q. Краска necha foizga hisoblaymiz akam buni? 15%. 10-15 ga necha pul deyapsiz endi? Pulini 3,5 ming deyapmiz, 3 mingga bermadik, qo'shilsa beramiz. 3000 deb gaplashamiz. Gap yo'q, nomerni ayting aka. 99lik 99lik 257 257 50 07. 50 07 aka. Gazini ham ko'rsatib bersin, ajoyib. Charchamang. Qarang, ko'rsataylikchi gazini. Men oyog'im og'riyapti. Ha, tusholmaysan. Bo'ldi, gap yo'q aka. Muammosi yo'q. Endi obunachilarimiz uchun ochamiz, yopamiz. Nima? Yo'q, gaz ballonni qarab qo'yinglar. Bu yarmi qani buni? Ye, akalar, bu gaz ballonni yana shunchalar qilib endi ko'ribman akalar buni. Yomon 21-yil qo'yilgan, 36-yilgacha. He, yomon tushibdi gaz balloni. Akalarimiz bosib olasizlar mana shu yerga. Kolonkalarga to'g'ri bor ekan, ja ajoyib. Ey. Mana sizlarga. Gap yo'q lekin. Mana telefon qilinglar, gaz ballonlar ham ja ajoyiblardan ekan akalarimiz. Akam charchamang, sog' bo'ling akam. Xo'p. Akalarimiz ana o'zlari aka yurmaysizlar. Akamiz ozgina oyog'i og'riyapti ekan, shunga tusholmadi. Biz ham to'g'ri tushundik, sizlar ham to'g'ri tushunasizlar. Akalarimiz kanalga obuna bo'lish, like bosish esdan chiqmasin. Arzon Matiz qidirib yurgan akalarimizga, ukalarimizga, do'st birodarlarga shu video jo'natib qo'ysanglar, biz от души xursand bo'lamiz akalarimiz. Jonlar sog' bo'lsin, salomat bo'lasizlar.